Aka, bo'shmi joy, Asror aka? Joy bo'shmi? Mayli, o'tirsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu Tinchmisizlar? alaykum. Aka, yaxshimisiz? Kechirasizlar. Biza viloyatdan kelayotgandik. Ha. Yo'lda avariya bo'lib, mashinamiz nimaga tushib qoldi-da. Yaxshi ish bo'lmabdi. Endi shopram bansiga tushib qoldi. Hozir uyga ketishim kerak, ketishga pulim yo'q. Qolmay qoldi. 2 kundan beri yuribman, qornim och. Agar iloji bo'lsa yordam qilinglar, agar bo'lmasa ham mayli. Mayli. Yordam qilaverasiz. Menda mana shu 10 ming bor ekanda, yo'l kiraman даже beryapman. Men uyim yaqin, aka. Rahmat, aka. Yeta olaman. Ha, siz bermaysizmi, aka? Qarang, ahvollarini qiyin Agar vaziyat iloji bo'lsa tushibdi, yordam yordam qiling. qiling imkoningiz bo'lsa. Bizdan baraka toping. Mana bu kishi ham beryapti. Mayli, aka. umringiz uzoq bo'lsin. Besh. Mana bu 50 mingtalik pulingiz bor ekan, shuni bering. Bering o'shani, yordam bo'ladi-da. Manda hozir bo'lganda men hammasini bergan bo'lardim. Rahmat. Umringizga baraka topsin. Rahmat sizga. Yetadimi? Yetadimi pivoga? Yetadi. Haqiqat yo'q bu dunyoda. Yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang, qidirmang.